dasturimiz obyektivini qoraqalpog'iston tomon qaratamiz obod qishloq obod mahalla va og'ir hudud dasturlari doirasidagi da vazifalarni bajarishda elektr energiyasi ta'minoti tizimi korxonalari oldida turgan vazifalar muhokamasi hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining ham diqqat markazida nukus shahrida o'tkazilgan amaliy seminar haqida muxbirimiz xabar qiladi hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan bu yerdagi talabga javob bermaydigan qo'lbola usulda tiklangan havo elektr uzatish liniyalari butunlay yangilandi shumbay guzar makam fuqarolar yiyinida to'rt ming ikki yuz ақалы жасаса, ал саны 2200, ал 14000 ақалы жасайды. Бұл үрде алдың дана үстін, һәм 4 дана трансформатор болған айды. Кеше бізді со реконструкция уақытымызда 1127 дана апора әм 11 дана трансформатор ғорнатып, 29 километр электр тармақларын жаңалаттық біз үстінген жұмысларды. Лайха бойынша, әм құрылысын дұрыс кетіуі бойынша Қадымларымен пікір алмасу үшін бүгін оқу семинар десекм сондай ұшырасулар режелестірілген mamlakatimizning sakkizta viloyatidan kelgan mutaxassislar og'ir hududda amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishib chiqdilar juda og'ir hudud hisoblangan bu yerda o'sha qo'lbola tayanch ustunlar bilan foydalanib kelingan oldingi holatda hozir bugungi kunda bu yerda o'ttiz to'rtta ko'cha bo'lsa o'sha o'ttiz to'rtta ko'chaga ellik to'qqiz kilometr elektr uzatish liniyalari va o'n bittdona transformator punktlari yangidan qurildi bu nimadan dalolat bu o'sha aholini uzluksiz sifatli elektr energiya bilan ta'minlashda olib keladi seminar ishtirokchilari mutaxassislardan o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar